Assalomu alaykum, Troika gruppaning a'zolari. Mana bugungi hamkorimiz, hamkasbimiz, masterimiz Toshmatov Xolmat so'ylaydi deb bosin. Mana ko'rib turganingizdek, katta qurilish bo'lyapti man Chelyabinskiy oblastda. Shuning uchun bu yerda qiziqarli narsalar ro'y bermoqda. Mana bu kecha Furgat bu yerga ishlab, kecha mana yerga bir harom ish qiluvdik, tushib ketibdida. Ha, o Kecha Furgat lapotkani biz satil bilan to'shuvdik tepaga. Furgat lapotkani tiqib haydabdi, mana qotib qolibdi. Endi buni shunga miya qotyapti. Agar yaxshi fikrlar bo'lsa, kommentga yozamiz. Buni qanday olsak bo'ladi? Давай. Ey, kabelda bo'lmagan, ey, kabelda bo'lmagan, ey. Tortamiz. Tortamiz. Qani? Bir, ikki, uch. Yo'q, bo'lmadi. Men bo'lmadi. Sizning fikringizni kommentga qoldiring va izoh qoldiring va biz shunga qarab ish.